Diqqat aholiga tezkor xabar. O'zgidromet O'zbekistonda 30-iyun va 1-iyul kunlari 5 ta viloyat aholisini ogohlantirdi. Barcha tayyor tursin. Videorolikdan to'liq xabardor bo'lish uchun video ostiga like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Like bosgan insonni Xudoim doim qo'llasin. Diqqat qiling, joriy yilning 30-iyun va 1-iyul kunlari kutilayotgan yomg'irlar yog'ishi sababli respublikaning tog'oldi va tog'li hududlarida sel suv toshqin hodisalari yuzaga kelishi mumkin. Sel suv xavfi e'lon qilingan hududlar ro'yxati. Surxondaryo viloyati Sariosiyo, Uzun, Oltinsoy tumanlarida, Toshkent viloyati Ohangaron, Bo'stonliq, Parkent, Piskent tumanlarida, Namangan viloyati Pop, Kosonsoy, Chortoq, Chust tumanlarida, Farg'ona viloyati So'x, Shohimardon, Farg'ona, Beshariq tumanlarida, Andijon viloyati Andijon, Asaka, Jalaquduq, Qo'rg'ontepa, Paxtaobod tumanlarida sel suv toshqin hodisalari yuzaga kelishi mumkin. Undan tashqari, respublikaning Surxondaryo, Toshkent viloyatlari va Farg'ona vodiysi bo'ylab yomg'ir suvlari to'planish ehtimoli bor. Bu esa hududlarda suv bosishga olib kelishi mumkin, deyiladi xabarda.